payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir nechta sahobiylarga ma'lum bir unvonlarni berganlar ana shulardan biri yuqorida aytdim zubayrga har bir nabiyni havoriysi bor meni havoriyim zubayr deganlar havoriy yuqorida aytganimizdek sadoqatli va samimiy yordamchi degan endi nima uchun bu nomni aytganlar desa tarix kitoblarida shundoq keladiki ikkita voqeani keltiradi birinchisi bani qurayzi g'azotida handoq g'azotida bani qurayza xiyonat qilib qoladi tarix siyrat kitoblarida o'qiganmiz ana shunda butun sahobalarni hammasini holi tang ya'ni charchagan charchoq yani alomatlari bor ana yani shu holatda turishiga qaramay payg'ambar alayhissalom aytganlarki bani qurayzaga kim borib keladi deganlar de bilib kelinglar ular rostdan ham bizarga xiyonat qilidimi qilmabdimi deganda kim boradi deganda de shunda zubayr ibn ibnao man boraman deganlar payg'ambar alayhissalom har qanaqa ish buyuradigan bo'lsalar birinchi bo'lib man boraman shunga deydigan inson bo'lgan zubayr ibn zuba man boraman ey alloh rasuli deganda rasululloh aytganlarki de sanga ota onam fido bo'lsin degan qarang qanaqa sadoqat va qanaqa yuksak e'tirof bir nechtagina sahobiyga bu so'zni aytganlar payg'ambar alayhilom bir nechta sahobiyga aytganlar ota onam sanga fido bo'lsin ey zubayr deganlar shundoq bir ulug' maqomni olgan zubay roziyallohu anhu man borib kelaman shu mashaqqatli ishni man o'zim bajarib kelaman degan qani rasulullohni bitta sunnatlarini qilishlikda chandon o'ylanib e o'tiramiz u birgina so'zni aytmasdan shundaq bajargan u insonlar ey mana bu yerda isrof bo'lar ekan shuni qilmay qo'ya qoling mumkin emas desangiz o'ylab e o'tiradi qilaymikin qilmaymikin odamlar nima deydi va hokazo deb bularga shundoq zahmatli yo'lga mashaqqatli yo'lga rasululloh bir og'iz kim boradi desa man boraman degan kim qiladi shu ishni desa man qilaman degan ana bu yerdan ibrat olishligimiz kerak aslida ibrat olishligimiz kerak ma'lum bir narsalar bor hayotimizda qilib turgan isrofi va hokazo narsalar bor tashashlikka kelganda nima deymiz endi odamlar nima deydi degan so'zni ishlatamiz lekin ular unaqa odamlar nima deydi nima qilaman degan narsa bo'lmagan rasululloh aytdilarmi shunda bajargan shuning uchun ham mana shunday ulug' maqomga yetgan ikkinchi rivoyatda toboqatul kubroda ibn sad rivoyat qiladi aytadiki urva ibn zubayrdan rivoyat qilingan bir so'z aytadi badr kuni deydi olloh taolo musulmonlarga yordam berishlik uchun o'zini farishtalardan dashkarini tushirgan kofirlarga mana shunda hammasi deydi sariq rangli sallada tushgan chunki sariq rangli sallani o'sha mahalda zubayr o'ragandi shunda payg'ambar alayhissalom farishtalar zubayrning siymosida tushibdilar deb aytganlar degan rivoyatni keltiradi qarang mana shunday ulug' ikkita maqomdan keyin zubayr ibn avom roziyallohu anhu nima bo'lganlar payg'ambar alayhissalomni havoriysi degan ulug' bir nomni maqomni qo'lga kiritganlar